uch kundan buyon taqdirni noma'lum qilayotgan sergey naumov huquq faollaridan olingan ma'lumotga ko'ra urganchlik bir ayolning ko'rsatmasi bilan hibsga olingan bu haqda ozodlikka markaziy osiyoda inson huquqlari assotsiatsiyasi rahbari nadejda ataea ma'lum qildi нам известно что его обвинили вообще абсолютно по абсурдному обвинению якобы он сорвал с шеи какой то неизвестной женщины цепочку

yigirma birinchi sentyabr kuni chamasi kechki soat oltida sergey noumov toshkentlik jurnalist vasiliy markovga uni militsiya xodimlari ushlab ketayotgani haqida xabar qilgandi ozodlikning urganchdagi manbalariga ko'ra sergeyni olib ketishga bahodir ismli uchastka noziri yana ikki uch militsiya xodimi bilan birgalikda kelgan hozir sergey xorazmning qaysi militsiya bo'limida ekani noma'lum biz urganch shahar ichki ishlar bo'limi va xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasiga qo'ng'iroq qildik biroq ikkala idoradan ham sergey nomov

bizda hozir sergey borasida juda ma'lumot kam ertaga advokat urganchga yetib borib sergey bilan uchrashish kerak keyin aslida nima bo'lgani haqida bilishimiz mumkin bo'ladi deydi nadejda atayeva ellik yoshda sergey naumov o'zbekistonda istiqomat qilayotgan oz sonli mustaqil jurnalistlardan biridir u o'zbekistondagi ilk mustaqil panorama gazetasining ta'sischisi bo'lgan bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yildan bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilgacha naumov xorazmdagi ilk mustaqil alc televideniyasida ishlagan shuningdek xorazmlik jurnalist qator xorijiy nashrlar bilan hamkorlik qilib kelgan uning toshkentdagi hamkasblari ijtimoiy tarmoqlarda sergey naumov paxta dalasidan ushlab ketilgan bo'lishi mumkinligiga oid taxminlarni yozmoqdalar ammo xorazmlik mustaqil jurnalist paxta dalasiga borganmi yo'qmi borgan bo'lsa qaysi xatti harakati tufayli tartib posbonlarining nazariga tushgan bu haqda hozircha ozodlikda aniq bir ma'lumot yo'q